O'rtoqlar, bugun erimni dieta boshlagani bergan programma hamda NL yordamida dietani boshlaganiga 10 kun bo'ldi. Mana ko'rib, bunday turing, bunday turing. Aha. Og'riq yo'qmi? Qorinni ham ko'ryapsizlar, yo'qolib qolganini. Tortayotgani yo'q, men o'zim kechasi ko'raman, qorni yo'q, ancha ketgan qorin. Нормальный mi, yengilmi, nafas olish qalay? Hayotdan mamnunmisiz? O'zgarish bormi? Hozir qaranglar, ana. Ramziga ko'z qo'ygandaymiz, yakkam jonim, hozir taroziga chiqamiz. Ketdik. Qani, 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 qani. O'rtoqlar, o'sha jinsi shimda edi o'sha kuni, shu shimda. Futbolkangiz yo boshqa edimi, yo shu edi adashmasam. Shu edi. Qani, qani. 97 50. 97 yu 500. 10 100 kiloyu, 104 kiloyu 500 dedingiz. NLga ishonmaydiganlar, bosingizlar. Bor ekan результат. Результат bor dedim-ku. Ko'rdinglarmi? Shunda necha kilo minus bo'ldi? 8. 8.